Rahbarlar ve yoshlar uchrashuvining navbatdagisi Mirzo Ulug'bek nomidagi markaziy istirohat bog'ida bo'lib o'tdi. Unda Toshkent shahar prokurori, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i, shahar hokimi, Toshkent shahar davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i, tuman sektor rahbarlari hamda tegishli tashkilot va mutasaddi xodimlar ishtirok etishdi. Uchrashuvda mahallalardagi 150 nafar ish bilan band bo'lmagan, profilaktik hisobda turuvchi, nogironligi bo'lgan, og'ir toifaga kiritilgan yoshlar va ularning ota-onalari bilan suhbat o'tkazildi. Uchrashuvda yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollar hamda mavjud muammolari yuzasidan rahbarlarga murojaat qildilar. Bunda rahbarlar har bir yosh masalasiga individual yondashib, to'g'ridan-to'g'ri suhbat olib bordilar. Jumladan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i bilan muloqot qilgan yoshlar Fazliddin hamda Azimjonlar probatsiya ro'yxatidan chiqarilishini so'rab murojaat qilishdi. Ularning murojaati qonun doirasida ko'rib chiqilib, amaliy yordam ko'rsatilishi ta'minlandi. Bugun mana shu yoshlar yig'ilishiga kelgandim. Hokimiyat vakillari, ichki ishlar vakillari tomonidan shu probatsiya nazoratida turibman. Shu muddatimni oldinroq yetishini iltimos qiluvdim. Shu ijobiy yordam qilishdi. Rahmat. Uchrashuv yakunida aniqlangan muammolarning bir nechtasi joyida hal etildi. Vaqt talab etuvchi murojaatlar yuzasidan mas'ullarga tegishli ko'rsatmalar berildi. Shu kunning o'zida xuddi shu kabi uchrashuv Yunusobod tumani botanika bog'ida ham o'tkazildi. Tadbirda tumanda istiqomat qiluvchi qizil toifaga kiritilgan 51 nafar hamda 80 nafar muammosi mavjud yoshlar va ularning ota-onalari ishtirok etdi. Sayyor qabulda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i tomonidan jami 28 nafar fuqaroning muammosi o'rganildi. Ta'lim kontrakti bo'yicha murojaat qilgan 4 nafar yoshga 3 sektor tomonidan to'lov kontraktlari to'lab berildi. Farzandining kasalligini aytib kelgan ayolga davolanish uchun yo'llanma berilishi ta'minlandi. Probatsiya hisobida turuvchi 2 nafar yoshning murojaati e'tibordan chetda qolmadi. Bosh boshqarma o'rinbosari tomonidan ularga qonun doirasida amaliy yordam ko'rsatildi. O'g'lim attestat 11-sinfni bitirayotganda bu qamoqda bo'lgan, sessin izolyatorda bo'lgan, o'shanga ekzamenlar 11-sinf qasini topshiramay biz attestat qolib ketdi. O'sha muammoimni hal qilib berishdi. Keyin mening o'g'lim yuragi kasal. Hozir endi anaqa nima deydi? Provatsiyada bo'lganiga bunga bo'lmaydi svobodi передвижение bo'lish kerak, выездной tog'ami, o'sha masalamni ham hal qilib berishdi. Ichki ishlar bosh boshqarmasining boshlig'i bilan o'rinbosari bilan ko'rishdim. O'sha o'zimga o'zim muammolarim bo'yicha aytdim. Chiroyli hal qilib berdilar hammasini. O'tkazilayotgan bu kabi uchrashuvlar rahbar va yoshlar o'rtasida ko'prik vazifasini bajarib, yurtimiz yoshlarga keng imkoniyatlar eshigini ochib bera olishi bilan ahamiyatlidir. Yoshlar bilan uchrashuvlar poytaxtimizning tumanlarida davom ettiriladi.